Kızıl şapkaça kravatka yotgan ekan, ko'zini ochsa yoniga bo'ri o'tirgan ekan. Bo'riga qarab qizil shapkacha degan ekan. Bo'ri, bo'ri, nimaga ko'zlaring buncha katta-katta desa, bo'ri gapirishni boshlabdi. Qizil shapkacha debdi. Men bo'ri emasman debdi. Senga narkoz bergan doktorman, deyarmish. Bitta shunoqan ketavorgan qiz doktorga keldi. Doktorga aytgan ekan, doktor, nimagadir yechinaman. Yechingandan keyin ko'kragimni ushlasam, ko'kragimni uchidagilar ana shuna tikka-tikka bo'ladi desa, doktor aytdi, yechining qani men bir ko'rib qo'yayqan desa, qiz yechingandan keyin ushlabdi doktor uyog'idan, bu yog'idan ushlabdi. Keyin qizga qarab doktor aytgan ekan, "Menimcha sizning kasalligingiz yuqumli, menga ham yuqdimi deyman. Nimagadir asbobim turibdi." deyar. Afandi doktorga kelib aytgan ekan, "Doktor, yurgan yo'limga o'sirib yuribman. Eng qizig'i debdi. Hidi ham chiqmaydi, ovozi ham chiqmaydi. Mana ko'ryapsizmi debdi. O'sirib yotibman hozir ham." desa, keyin doktor aytgan ekan, "Ha, tushunarli" debdi. "Men sizga ana bu dorilarni beraman. Bir hafta ichasiz, bir haftadan keyin qaytib kelasiz" debdi. Afandi bir haftadan keyin doktorga kelib aytgan ekan, "Doktor, siz menga qanaqa dorilar berdiz? Siz dori berganingizdan bezin sassiq hech chiqib yotdi o'sirsam" desa, "Ha, tushunarli" debdi. "Burnizni" debdi, "davoladik. Burniz endi hidni sezibdi. Endi quloqingizni davolash kerak" deyarmish doktor. Sumerke kinosiga vampir bo'lib o'ynagan qiz shu darajagacha opitni emas edi. U pastayanni boshqa joyda so'raydi, deyarmish rejissyor.